maxsus yo'l bilan yechiladigan savollar bo'limi o'ttiz sakkizinchi savol o'ttiz sakkizinchi savolda demak keling ikkala tomonning qiymatlar sohasini kuzataman ya'ni y barobar demak mana buni tartib bo'yicha yozib oladigan bo'lsak minus iks kvarat qo'shilgan olti k ayrilgan besh bo'ladi buni ham y qanaqadir funksiya sifatida qaraydigan bo'lsak y barobar iks kvadrat ayrilgan olti iks qo'shilgan o'n bir bo'ladi ana endi keling ikkala tomon funksiyaning qiymatlar sohasini kuzataman birinchisining qiymatlar sohasini topishim uchun demak birinchi navbatda ks nolni topishim kerak x nol minus bi taqsim ikki demak minus olti taqsim ikki a

Iı, bu funksiyamiz doimo nima bo'lar ekan 4 dan kichik bo'lar ekan bu funksiyamiz doimo 4 dan kichik bo'ladi demak uning eng katta qiymati oshib borsa 4 bo'lar ekan birinchi funksiyamizning qiymati ana endi ikkinchisini kuzatadigan bo'lsak ikkinchi funksiyamizning qiymatlar sohasini kuzatadigan bo'lsak qiymatlar sohasi nima bo'ladi y doim, demak, doim katta yoki teng bo'ladi 2 ikkining ik nolinchisidan sababini tushuntiraman demak mana bu igrik barobar k funksiyamizning grafigia demak o'zi aslida igrik barobar ikki k grafik emas shuning qiymatlar sohasi nima bo'lardi demak o'sha e, ikkining darajasidan cheksizlikkacha bo'lgan oraliq bo'ladi a lekin mana bu yerda daraja nima bo'lyapti e, aniqrog'i noldan cheksizlikkacha bo'lardi mana buning qiymatlar sohasi lekin mana bu yerda x kelmayapti qanaqadir boshqa funksiya ya'ni hozirgi holatda kvadrat funksiya keladi bundan uning qiymatlar sohasi y igrning ik nolinchisidan cheksizlikkacha o'zgarib qoladi o'zi aslida noldan cheksizlikgacha bo'lishi kerak edi nol kirmaydi chunki buning qiymati hech qachon nolga teng bo'laolmaydi va va nima bo'lishi kerak mana bu yerda qanaqadir y nol aniqrog'i kvadrat funksiya kelganligi uchun igrikni ikkining igrk nolinchisidan demak cheksizlikgacha bo'lib qoladi uning qiymatlar sohasi ho'p buning birinchi navbatda x0 ni topadigan bo'lsak nima bo'ladi x0 b bi taqsim ikki a demak mana shu 3 va ig noli topadigan bo'lsak nima bo'ladi igk noli topadigan bo'lsak 9 ayrilgan 18 sakkiz qo'shilgan o'n bir bo'ladi hisoblaydigan bo'lsak yigirmadan o'n sakkizni ayiramiz 2 bo'ldi demak ikkining ygrk nolinchisi demak buning igrining qiymatlar sohasi ning ikkinchisida ya'ni ig katta yoki teng to'rt bo'di demak e'tibor beradigan bo'lsak demak tenglikning chap qismi doimo to'rtdan kichik bo'lib qoldi demak chap qismi doimo to'rtdan kichik ekan tenglikning o'ng qismi esa doimo necha to'rtdan kichik e, ekan aniqrog'i katta ekan demak chap qismi to'rtdan kichik o'ng qismi to'rtdan katta qachon tenglik o'rinli bo'ladi ikkalasi ham to'rtga teng bo'lganda demak qachon ikkalasi ham to'rtga teng bo'lar ekan ixs barobar nechaga teng bo'lganda x barobar uchga teng bo'lganda mana ko'rdik mana bu yerda x nol uch chiqdi uchni qo'yib yuborganimizda buning qiymati to'rtga teng bo'ldi mana bu yerda x demak k nol uchga chiqdi o'sha uchni tenglamani o'rniga qo'yib yuborganimizda to'rt chiqdi demak tenglamani yechimi nima ekan x barobar uch bo'lar ekan x barobar uch bo'lganda y barobar to'rt ikkala tomon ham to'rt bo'lib mana shu tenglik qanoatlantiradi demak buning nechta yechimi bor deyilgan bo'lsa yoki tenglamani yeching deyilgan bo'lsa ham bitta yechim deymiz va o'sha yechim uchga teng deb aytamiz